Oturayım. Salam verdik, Sevara Xan. Gül gül açılıp nimalar qilib yuribsiz? Assalomu alaykum. Tanıştırmaysan bu yigit kim? Yo, yangi qushtoringmi? Ulug'bek aka, odamlarga kulgi bo'lyapmiz. O'zingizni tutib oling. Uyaling ozgina. Sizga yana nima kerak? Ha? Yoshini topib olibsan. Diding chakki emas. Tanıştırmasay, mana men o'zim tanıştıraman. Bu meni xotinim. To'g'rirog'i, sobiq xotinim. Sen kimsan? Nega ergashib yuribsan? Nima? Bu meni bolalarimga otalik qilmoqchimi? Hali men tirikman, tushundingmi? Ey, o'tiring mashinaga. Iltimos, o'tiring. Orqalingni. Tekma menga. Qoch, Ulug'bekka bas qiling. Nima? Tez yo'mi? Bolalarimiz hurmatda. Tinchlik berasmi yo'mi menga? Ey, o'tiring mashinaga. O'tiring. Senga ko'rsatib qo'yaman. Birov xotinini yo'ldan urishni. Odam birovni hurmat qilish shart emas. O'zini hurmatini bilish kerak. Xotinim deb baqirguncha erlik vazifangni qilib qo'y, tushundingmi? Ya. Rosa topishibdi-yu bular. Eshitdingmi nima dedi? Ha. Erlik vazifangni bajarmish. Endi nima qilamiz? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Sinim. Voy, bola. Sinim. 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 Sardor ko'ta. Assalomu alaykum. Bu qizimiz ijodkor qizlarimizdan Madina. Yaqinda uning hikoyalari chop etilgan. Hozirgi kunda katta bir ishga qo'l urgan, roman ustida ish olib boryapti. Siz bilan tanishib sizdan ko'p narsalarni o'rganish orzusida. O'zlaringiz gaplashib tanish bo'lasizlar. Rahmat. Keling, marhamat, o'tirib oling. Hayron bo'layotgan bo'lsangiz kerak, nega meni chaqirdi deb. Bilasizmi, Jasur Azimov, sizni juda ham ko'p izladim va nihoyat uchrashdik. Siz bilan uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Kelganingiz uchun rahmat, katakon. Menda biror ishingiz bormi? Menga yordamingiz kerak. Men yosh ijodkorlardanman. Meni sizga qanday yordam tegishi mumkin? Yozuvchi yoki ijodkor bo'lmasam, siz meni kim bilandir adashtiryapsiz. Nima desam ekan sizga? Menga hayotingizda bo'lgan voqeani aytib bersangiz degandim. Tushunmadim. Men sizga qaysi voqeani aytishim kerak? Keyin yozayotgan saringizni menga nima aloqasi bor? Bilishimcha, muhabbatingizga erishish uchun ancha-muncha to'siqlarni yengib o'tibsiz. Bu albatta hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Buni o'zingizdan eshitsam degandim. Sizni ranjitib qo'ydim nazarimda. Men sizni tushundim. Men boray, yaxshi qoling. Hey, Jasurboy, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sizmisiz, charchayapsizmi? Ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat. Mashovonni uchirdi bizga taraflay kelib qopsiz. Madina degan bir qiz chaqirgan ekan. Ha, Madinami? Ha, juda ham yaxshi. U adashmasam bir roman yozayotgandi. Shunaqa dedi. Muhabbat va nafrat edi nomi. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi opa? Qizim. Ajrim tugadimi? Ha, tugadi oyijon. Tugamasa ham men ular bilan hech qachon yasholmasdim boshqa. Bolalaringning taqdirini o'yladingmi? İkide bolay, otasız, yetim olsadı. Hamasi gitçi deşim mümkün. Lekin hiyanatını hiçem geçir olmayıp bana oycam. Rahmat. Ne makip durup sen? Ciğerlerinden haber al. Ha. Bu itten terkagen, o dünya bu dünya adam bu meyde. Küçük bir laf otukunu kança kılma terbiye. İt bulur. Eşek bulur. Bolmaz asla adamı. Şunday ikide güldey farzandını. Seni oylamagan erkek. Erkek bola oladı mı? Dede, ben uzun bor gaplaşıp gele. Hali senem bağmadın gapkarlaşa digen. Opayın olduğa çıkıp ciğerlerine kara. Baraka. Baraka.
Hammasi aqlli bo'lib ketgan bolalarimiz. İşte sekin-sekin ketyapti, yaxshi. Hammasini joylashtiringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Jasur azizim? Xo'sh-xabar. Yaxshimisiz? Rahmat. Yana kelibsiz-da? Menga yordamingiz kerak. Vaqtingiz bormi? Marhamat. O'ylab ko'rdingizmi? Menga yordamingiz tekkanida juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Yozmoqchi bo'lgan asarim men uchun qo'lma-qo'l bo'lgandan ko'ra ko'proq ibrat bo'lgan yaxshiroq. Ibrat bo'ladigan nimani gapirib berishni ham bilmayman. Bosib o'tgan yo'lingizni albatta. Bosib o'tgan yo'lingizda juda ko'p to'siqlarga duch kelgan bo'lsangiz kerak. Bu to'siqlarni yengib o'tib baxtli bo'lish oson bo'lmagandir. Yozmoqchi bo'lgan asaringizning nomi nima? Muhabbat va nafrat. Nega aynan muhabbat va nafrat? Bilasizmi? Bugungi kunda yoshlarimiz muhabbatni yermak qilib, arzimagan bahonani nafratga dastak qilishadi. Bilsangiz, nafrat kuchli muhabbatning cho'kindisidir. U har safar qalbda qo'zg'alganda, o'sha muhabbatning ilk bergan totini tuyaveradi. Muhabbatcha. Muhabbat bahor bulutiga o'xshaydi. U kutilmaganda kelib, qalbni ishg'ol qiladigan bahor yomg'irini eslatadi. Ammo sen orzu qilgan narsalar hammasi ham baxtli yakun topavermas ekan. Muhabbatga erishding degani baxtli bo'lding degani emas. Namasiz. Sevarani uchratgan kunlarim men uylanish arafasida edim. Taqdirim bunchalik tez o'zgarib ketishini umuman kutmagandim. Iroda, telefonni o'chirarsan balki? Do'konga yenga ko'ylak kelibdi. Shuni ko'rib o'tiribman. Borib ko'rishim kerak ekan. Mana buni qarang chiroyligini. Tam tam tam. Men bilan qiyinmiz, suhbatlashish shunchalik. Tasavvur qiling, ustunda juda ham chiroyli ko'rinadi. Bunaqa ko'ylak tiqilib yotdi hamma joyda. Tiqilib yotmagan, bitta qolgan. Borib olmasam bo'lmaydi. Bu safar xobbi. Mendan ham muhimmi shu narsa? O'zi bitta bu ko'ylak, borib olmasam sotib yuboradi. Men borib kelaman, xo'p, siz o'tirib turing. Kelaman, zerikmang. Menga qara. Endi meni tinch qo'y. Sen nimanga nos qilasan? Qiz bolamidinki nos qilasan? Seni o'ylab gapirdim. Yoki u bu kimni topib oldingmi? Biz ajrashganmiz. Sizi bo'lsa oilangiz bor. Sharmanda qildingizmi? Sharmanda qildim. Sen meni sharmanda qilding, ishxonamga suddan yuborgan qog'ozlaring bilan. Bas qiling. Agar siz bolalarning pulini nazar tutayotgan bo'lsangiz, sizdan menga umuman hech narsa kerak emas. Tushundingizmi? Menga qara. Sen arizangni qaytarib ol. Bolalari kerak bo'lsa o'zim boqib olaman. Balki bir imkon berarsiz. Hamma ham adashadi. Adash ba'zida kechirilmaydigan xatolar bo'ladi. Xatolar saboq bo'ladi. Va'dalar tuzoq bo'ladi. Begonalarning suhbatini eshitish yaxshi emas bilsangiz agar. Unda pastroq ovozda gaplashish kerak edi. Hech kimni deb ko'z yosh to'kmang. Ko'z yoshingizga arzimaydi. Arziganda yig'latmas edi. Shunday vaqtlar bo'ladiki, arzimagan odamlar uchun ham ko'z yosh to'kar ekansan. To'kilgan ko'z yoshlari uchun albatta javob beradi. Chiroyli sabrdan keyin go'zal kunlar keladi, ishon. Ishonch. Oy. Uzr, yordam kerak emasmi? O'g'lim, biz dadang bilan maslahatlashib to'yni tezlatmoqchimiz. To'g'rimi, dada? Shunday. Irodaga kelayotgan sovchilar ko'p, buni bilasiz. Oyi, bo'ladigan ishni bo'lgan. Katta ish boshlab qo'yganman. Yaxshi davom etyapti. Qolaversa, Iroda ham o'qishni tugatib olsa, hammamizga yaxshi edi-da. Senlarga qolsa, yuraversalaring, o'yin kulgi qilib, umrni o'tkazib yuraverasanlar. Ojam, men endi ish boshlaganman. Chiroyli ketyapti.
Birikti rejalarim bor. Rejalaringiz shundagam, hammasini davom ettiraverasiz. Mana, dada ezam bizga uylanganda rejalari buzilmadi. Kelinni qo'ldan choy ichib o'tirsam. Endi o'g'lim, uylanish uy olish degani emas. Sen endi yosh bola emassan. Aniq javobingni ayt bo'ldi. Ish qolib ketadigan narsa emas. Mana men o'qishni tugatyapman. Restoranga o'zim qarab turaman. Endi qolaversa, meni ham o'rtoqlarim bittadan bolalik bo'lishdi. Ya. Gap yo'q ekanda, oyijon. Mana dada tayyor kiyo. Yo'q, yo'q, faqat sizdan keyin. Hay dada, sen aytdim-a, qiz tug'ay deb, siz o'g'il deb turib oldingiz. Hamma tayyormi? Ha, tayyor. Narsalaringiz oldim, hech narsa qolib ketmadimi? Meni qizim tushligi tayyor, sumkasini olib chiqsa solamiz, xo'p. Xo'p. Meni o'g'lim odobli, qizim aqlli. Bugun meni xursand qilasizlarmi, maktabga borib? Oyjon, sizni o'qituvchim chaqirgandilar. Yaxshi gap eshitaman, ish qilib. Ketik bo'lmasam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldim. Mangami bu gullar? Ha, senga. Zo'rku. Malikasini kutayotgan shahzodaga o'xshaysiz. Rahmat. Tinchlikmi, gul ko'tarvapsiz? Uydagilar to'yini tezlashtirmoqchi ekan. Bugun uylarga o'zi oyim bilan opam borgan bo'lsalar kerak. Roziligimni olmoqchimisiz? Nima, rozi bo'lmasligim ham mumkinmi? Qiz bolaning nozi bor. Kattalar nima deysa shu. To'g'ri. Ushib oling gulimmi? Nima, sen jim turasanmi? So'rasalar, aytaman. Jasur akani yaxshi ko'raman deb. To'ydan keyin qayerda yashaymiz? Albatta biznikida, ota-onam bilan. Alohida yashamaymizmi? Hozirdan shunaqa demagin. Ota-onam yaxshi odamlar. Jasur aka, meni tushunmadingiz. Alohida yashasak, bir-birimizni tushunsak, bir-birimizni yaqindan bilib olsak yaxshi bo'lardi demoqchi edim. Mayli, restoranga joy buyurtirib qo'yganman. Yaxshi. Kechikmay boraylik. Mayli. Yur. Gulimni yaxshilab bo'shay. Yo'l-yo'llarga paynatga ham kirib o'taylik, xo'p? Telefonim o'chib qoldi. Osha. Voy menga. Qani qani. Yosh menga. To'g'ri gaplashamiz. Bayram zo'ru. Nimani sho'layapsizlar? Eridan unashtirding? Nimalar deyapsan? Hazlashyapsanmi? Kimga unashtiriladi? Voy, yosh ko'rgan yigitiga unashtirding? Yosh ko'rgan yigiti bormi Irodan? Ha? Bilmaysanmi? Hamma biladi-yu, sen bilmaysanmi? Iroda nimaga menga indamagansan? Yur tashqariga chiqaylik, senda gapim bor. Shu yerda gapiraver, dugonalarni yashiradigan sirim yo'q. Men seni sevishim bilarding-ku. Nima deb qo'ydi? Qiz, men senga va'da berganmidim? To'yimi yaqinda. Yo'q bo'larmiz. Men seni yaxshi ko'raman. Seni hech kimga bermayman. Sochlarni qaytar. Menga qara, Timur. Toming ketganmi yo boshing nimadir tushib ketdimi? Hech qachon unutma. Sen faqat men bilan baxtli bo'lasan. Seni hech kimga bermayman, tushundingmi? Hech kimga. Tanlagan eskizlarimiz bilan bu matolarning hammasi uyg'onlashadi. Hammasini yozib kelyapsizmi? Ha, yozyapman. Sizga ruxsat bo'lmasa. Xo'p bo'ladi. Sevara, o'zim xohlamagan holda sizni ham urintirib qo'ydim. Keling, tushlik qilaylik. Yo'q, meni ozgina qizlar bilan qiladigan ishlarim bor edi. Shunga qolaversa sizni vaqtingizni olgim kelmayapti. Men o'zim taklif qilyapman-ku sizni. Yuring, charchagansiz ustiga meni kutaverib. Qani marhamat. Tinim, darslarda qiynalmayapsanmi? Hammasi yaxshimi? Assalomu alaykum, tog'ajon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Otalarimni oyisi kelmabdi, uyga borib qo'yaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qalaysizlar? Yaxshi. Oting nima seni? Oybek. Seni kichi? Farizoda. Yaxshi, tanishganimdan xursandman. Ketdik, o'tiringlar, mayli. Assalomu alaykum, assalom. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Nima qilyapsizlar bu yerda? Oyim shu yerda ishlaydilar, restoranda. Yaxshimisiz? Tanishing, meni o'g'lim va qizim. Meni jiyanim Sabina bilan bir sinfda o'qishadi. Aha. Charchamayapsizmi? Yo'q, ishlab o'tiribman. Tepada bolalar o'ynaydigan maydoncha bor. Mana bu yerdan chiqiladi. Boringlar, yur. Chiqib beringlar. Sevara, kechib qoldi ancha. Balkim tugatarsiz. Uni ustiga bolalar ham siz bilan birga ekan. O'z ozgina qoldi. Uni ustiga bolalarim ham o'rganib qolishgan. Men bilan yuraverishadi. Jasur aka, yaxshi keldingizmi? Biror bir xizmat bo'lsa, shu yerda bo'laman. Ishini qilaver. Bo'ldi, xo'p.
Bekorga aytishmagan ekanda, ayolning sabri tog'dan deb. Ajrashganingizga necha yil bo'ldi? Yana turmush qurish haqida o'ylamayapsizmi? Yoshsiz, chiroylisiz, uning ustiga qo'lingizda guldek hunaringiz bor ekan. Qolaversa bolalar tarbiyasi degan gaplar bor. Yo'q, Jasur. O'ylab ko'rmaganman. Hey, assalomu alaykum. Oyijon, yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom, o'g'lim. Oxirgi kunlar kech kelyapsan. Ishlaring joyidami? Restoranni dizaynni o'zgartirib, pardalarni ham almashtirayotgandik. O'shanga shu ishlar bilan ovora bo'lib yuribman 2-3 kundan beri. Ha, ishlaring yaxshi. Lekin to'y haqida ham o'ylab ko'r. O'ylansang, mana bu ishlarni kelin qiladi. Iroda bilan ko'rishib turibsanmi? Biz ertaga Fotiha to'yini gaplashgan bormoqchimiz. Oyjon, faqat hozir emas. To'yini yozda qilamiz. Maylimi? Fotihani ham o'shanga yaqinroq qolganda qilaylik. Chunki restoranning ishlarini ko'rsangiz, shunaqa ko'p ishlari har kuni o'sha yerda bo'lishga to'g'ri kelyapti. Shuni bitirib olaylik, to'yini bemalol qilamiz. Seni hech ishing bitadiganga o'xshamaydi, bolam. Irodani oilasidagilar jim bo'lib ketish deb aynib qolmasin. Uyingdan ilon chiqqanga o'xshaysan. Xo'sh, mana shu ishlarimni bitiraman. Shunda to'yni o'tkazaveramiz. Endi menga ruxsat bering. Ilhom kutib turgandi. Iroda bilan uchrashish esingdan chiqmasin. Bugun uchrashib, gaplashib, kechki payt javobini aytaman, xo'pmi? Siz o'zingiz ehtiyot qilib, meni boqib turing. Xo'p, bo'pti oyijon. Choy ichib choy. Yo'q, men ishxonamda icha qolaman. Bo'pti oyijon. Hozir o'qib olgin. To'ydan keyin vaqting bo'lmaydi. To'ydan keyin o'z yordam berasiz. Siz borsiz-u, nima hammim bor, to'g'rimi? Bo'pti. Voy, dugonam qilyapti. Alo. Sayyor, yaxshimisan? Keldingmi? Voy, buncha yaxshi. Bo'ldi, ko'rishamiz. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Xo'p. Sen qiz telefonda bo'lishmasa ekansan-da? Chet eldan kelibdi. Ha, rostdan. Grand YouTube chetelda o'qib kelish uchun tanlovga qatnashdim. Eslaysizmi? O'shanda yutumman. Biratola to'y sayohatini o'tkazib kelar ekanmiz, ha? Zo'r bo'lardi. Yaxshi. Bo'ldi, bugundan boshlab tayyorgarligini ko'raver. Men ham tayyorgarlik ko'raman, xo'p? Unda dugonalarim bilan ko'rishim kerak bir soatdan keyin. Olib borib qo'yasiz-a? Bo'pti, yur. Ketdik. Keyin o'zim qoraman. Xo'p. Ey xormang. Ishlab tolib qolmadingizmi? Bor bo'ling. Qachon keldingiz? Ish bilan bo'lib siz kelganingizni ham sezmay qopman. Qarasam ishlab turgan ekansiz. O'tiring, marhamat. Ishdan boshqasini o'ylamaslik yaxshi. Sevara, sizga bir savol bersam maylimi? Faqat ranjimaysiz. Bemalol so'rayvering. Ranjitadigan savol bermasangiz kerak. Oila qurish siz uchun qiyinmi? Yoki qaynona xizmati deb erkinlikni yo'qotishdan qo'rqasizmi? Har bitta ayolning orzusi yonida suyanchiq odami bo'lishni xohlaydi. Ayol xohlayotgan mehrni erkak kishi bersagina, o'sha insonga umr bo'yi itoat qilib o'tadi. Qaynona xizmati deb ajrashib ketadiganlar bo'lsa, bu bir bahona, ishoning. Baxt deganda nimani nazarda tutyapsiz? Misolchi, men ham unashtirilganman. Qarashlarimiz to'g'ri kelmay qolib, bir qizni baxtsiz qilishdan juda qo'rqaman. Siz shunchaki e'tibor bering. Sizga kerakligini anglasa, shuni o'zi yetadi. To'y sayohati, chet el, do'kon aylanish, shularni aytyapsizmi? Bilasizmi, Jasur, yoshlarning o'z qarashlari bor. U qaysi doirada yashashga bog'liq. Chet elga sayohat nimasi yomon? Siz bilan gaplashsam o'zimni qanaqadir yaxshi his qilyapman. Iroda bilan esa teskarisi. Bir-biringizni tushunmaysizlar. Boricha qabul qiling.
Onu o'zgartirishga harakat qilsangiz yo'qotib qo'yasiz. Yoki o'zingiz o'zgarishingizga to'g'ri keladi. Jasur chizganlarimni tasdiqlasangiz ishni boshlardim. Jasur. Uzr. Uzr. Alo, Hoyjon, yaxshimisiz? Bolalar yaxshimi? Qaysi kasalxonaga? Bo'ldi, bo'ldi, o'zingizni bosing, hozir yetib boraman, hozir. Ahvollari yaxshi, jarohatlarni tikib qo'ydik. Unchalik qo'rqinchli emas. Mana hozirgi nazoratda turibdi. Chuqurlik qilmasdan, dorilarni vaqti ichib yursa, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Xo'p, salomat bo'linglar. Rahmat. Xo'p, yaxshi bo'ling, doktor. Rahmat. Jasur, siz ketavering, ertaga ishga borishingiz kerak. Sevara. Yaxshi. Siz uyingizga borib damingizni olavering. Men Oybek o'zim qarab turaman. Xo'p. Bu nima deganingiz? Siz boravering. Xavotirlanmang. Siz uyga borib damingizni olavering. Men Oybekka o'zim qarab turaman. Vaqtim bo'lsa bor. Keldizmi? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Uxladimi? Uxladim. Yaxshi, sen ham dam ola qol. Xo'p. O'zim qarayman. Bora qol. Xo'p. Oyjon, keldizmi? Akam yaxshimilar? Ha, yaxshi. Kasalxonada qoldi. Oyjon, bugun maktabga dadam keldilar. Nimaga ketdi qizim? Pul berdilar, olmadim. Parizoda, qizim, yaxshimisan? Assalomu alaykum, nega keldingiz? Ukayni maktabga olib chiqqandim. Oybek yaxshimi? Qizim, mana buni ishlatarsan. Ukammi? U meni ukam emas. Bizga pulingiz kerak emas, mehringiz kerak edi. Hali oying shuni o'rgatyaptimi senga? Oyim aytgandek, dada bo'la olmadingiz. Dada, sizni boshqa ko'rishni istamayman. Qizim. Shunaqa qildim-da, oyjon. Yo'q, qizim. Xato qilibsan. Dadasiga shunaqa qilish yaxshimi? Bolasini tashlab ketish yaxshimi? Dadangni katta qiz bo'lganingda tushunasan, qizim. Keyingi safar salom berki, xo'p, qizim. Oyjon, men siz uchun bitta she'r yodladim. Eti bersam maylimi? Albatta. Qani? Hech bir so'z shirinmas, onam so'ziday. Hech bir yuz go'zalmas, onam yuziday. Onamning ko'ziday mehrli ko'z yo'q. Hech kimsa bo'la olmas, onam o'ziday. Sodda dil onami, jannatim onam, beminnatim onam, davlatim onam. Bir umr rahmat deb ta'zimda qolam. Oyjon, sizni yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman, judayam, judayam. Bolam yaxshimisan? Boshing og'rimayaptimi? Yo'q. O'zingni yaxshi his qilyapsanmi? Jasur doktor kelib ketdilarmi? Yo'q, hali kelmadilar. Boya analizlarni olib ketgandilar. Hozir kelib qolsalar kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsizlar? Yaxshi keldingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimisizlar? Bolaning ahvoli yaxshi. Analizlari yaxshi chiqdi. Xudo xolasi uyga chiqqandan keyin albatta dieta qilsin, xo'pmi? Qattiq yugurmasin, televizorni kamroq ko'rsin, telefonni kamroq o'ynasin. Eshitdingiz? Ha. Men sizlarga retsept yozib beraman, dorilarni olib kelasiz. Oz-ozdan ichib tursanglar bo'ladi. Bundan tashqari massajni ham o'z vaqtida qilib turasizlar. Doim nazoratda bo'lsin. Rahmat, doktor, sizga. Salomat bo'linglar. Xo'p, xayr. Jasur, rahmat sizga. Kechasi tomon olmagandirsiz. Uyingizga bora qoling. Biz ham endi chiqamizmi? To'g'rimi? Yaxshilik qilgandan keyin oxirigacha qilish kerak, to'g'rimi? Yuringlar, sizlarni o'zim tashlab qo'yaman. Keyin ishga o'tib ketaman, xo'p? Yana ovora qilamizmi sizni? Yo'q, yo'q, hammasi joyida. Choy ichasizmi? Ichmayman. Assalomu alaykum, oyijon. Assalomu alaykum, tog'a. Choy ichasizmi? Yo'q, yo'q, rahmat.
Va aleykum assalom. Keldingizmi o'g'lim? Xush kelibsiz. Uzr, ozgina xavotirga qo'p qo'ydim. Endi ona bolasini o'ylab kechasi bilan uxlamaydi. Bola ko'chada kechgacha o'ynab to'ymaydi degan gaplar rost ekan, endi tushundim. Tushungan bo'lsang yaxshi. Aql kirgani rost bo'lsin senga. Bolali bo'lsang bilasan. Bir kiprik qoqmay chiqasan kechiksa. Bir kecha bolali bo'lib ko'rdim. Ota-onaga qiyinligini. Nima deyapsan? Bolali bo'ldim deysanmi? Meni qo'rqitma, bolam. Nega xotirlaysiz, Soyjon? Ishxonada bittasi tashab ketdi bolasini. Sangami? O'shanga qarab turishimga to'g'ri keldi. Siz ham taniysiz. Hasan akani o'g'li. Hay bola. Ko'chada har xil gaplar yuradi. Uylanmagan yigitlar to'g'risida. Tag'in sen ham bir baloni boshlamagin. Oyijon, meni bilasiz-ku. Nimaga xavotirlanasiz? Hammasi yaxshi. Ozgina charchaganman. Kechqurun qiladigan ishlarim bor. Sizlar yaxshi o'tiringlar, xo'p? Men ozgina dam olay. Bo'pti, Oyijon. Yaxshi o'tiringlar. Ehtiyot bo'l. Qadamingni bilib bos. Tushundim, Oyijon, tushundim. Voy. Ana u qo'shnimiz o'g'liga o'xshasa-ya. Abu qo'shnimizning o'g'li kim? Chibi. O'tiring. Salom berdik, Sevaraxon. Gulgul ochilib nimalar qilib yuribsiz? Assalomu alaykum. Tanishtirmaysan bu yigit kim? Yo, yangi qushtoringmi? Ulug'bek aka, odamlarga kulgi bo'lyapmiz. O'zingizni tutib oling. Uyaling ozgina. Sizga yana nima kerak? Ha? Yoshini topib olibsan. Diding chakki emas. Tanishtirmasang mana men o'zim tanishtiraman. Bu meni xotinim. To'g'rirog'i, sobiq xotinim. Sen kimsan? Nega ergashib yuribsan? Nima? Bu meni bolalarimga otalik qilmoqchimi? Hali men tirikman, tushundingmi? O'tiring mashinaga. Iltimos, o'tiring. Peshingni. Qo'lingni. Tekma menga. Qo'ych, Ulug'bekka bas qiling. Nima? Tez yo'mi? Bolalarimiz hurmati. Tinchlik berasmi yo'mi menga? O'tiring mashinaga. O'tiring. Senga ko'rsatib qo'yaman. Birov xotinini yo'ldan urishni. Odam birovni hurmat qilish shart emas, o'zini hurmatini bilish kerak. Xotinim deb baqirguncha erlik vazifangni qilib qo'y, tushundingmi? Yo. Rosa topishibdi-yu bular. Eshitdingmi nima dedi? Ha. Erlik vazifangni bajarmish. Endi nima qilamiz? Sevara, yig'lamang. Bunday odam uchun ko'z yosh to'kmoq uvol. Sizni tashvishga qo'ydim, Jasur. Ishingizni olib qoldim. Kechiring meni. Yo'q, hech ham unday emas. So'nggi payt meni muammolarimga aralashib qolyapsiz. Yo'q, bunaqa bo'lishini xohlamayman. Bularni hammasiga chek qo'yishim kerak. Qo'rqgan odam qo'lidagi qadaqni mahkam quchoqlab yugurib yuraveradi. Oyoq ostiga qaramaydi. Kuni kelib bir to'nkaga uriladi-yu, qadaqdan ham, sharobdan ham quruq qoladi. O'sha bir xoplam sharobni xumori bilan yashaydi. Ammo bir kun umr tugaganini bilmay qoladi. Opa, yaxshi keldingizmi? Pochcham uydagilar hammasi yaxshimi? Sabina nega olib kelmadingiz? Yaxshi hammasi. Sabina maktabda. Ha, yaxshi, yaxshi. Seni ham ko'radigan kun bor ekan, ukajon. Tinchlikmi, opa? Tinchlik emas. Shu to'y boshlab qo'yding, endi harakatni boshlamayapsan-ku. Biror gap bo'ldi, Moyjon? Tinchlikmi? Biz yoza deb kelishgandik-ku. O'qishni tugatsin. U hali bola, iroda oila qurishga tayyor emas. Qiz bolaga qolsa, hech qachon tayyor bo'lmaydi. Biz ertaga xaritga chiqib, kam kurslarni bitirib kelamiz. Sen Iroda bilan gaplashib ol. Men ishimni kengaytirmoqchiman-da. Xo'p. Keyin Iroda bilan xarakterimiz to'g'ri kelmay turibdi. Sen bola bizni ermak qilyapsanmi? U hali yosh nog'da,
qayoqqa eksang o'sha tomonga egiladi. Sen uni parvarishlasang, u sen aytganday nahol bo'ladi. To'g'ri, oyijon, lekin ayrim payt tushuna olmaysiz. Bir qarasiz Telegram, bir qarasiz internetga chalg'iydi, bir qarasiz kimgacha orqasini yugurganmi? Oila haqida uni hali umman tushunchasi yo'q-da, meni nazarimda. Senga erkaklik qilmasa kimga qiladi? Ertaga gaplashib, men javobini aytaman. Sizlar gaplashib o'tiringlar, men juda charchaganman-da. Ha, mayli. Yubor. Oyi, jasur o'zgarib qoptimi? Tezroq uylantirmasangiz, yana aynib o'tirmasin. Qani boringlar, yaxshi o'qinglar, xo'p? Xayr. Bolalarni menga teskari qilib qo'ydingmi? Ulug'bek aka, kelishib olaylik, keling. Siz oilangiz bor, uni ustiga bolalaringiz ham bor. Bizani tinch qo'ying, xo'p? Berayotgan tarbiyangni ko'rdim. Ko'shma-ko'sha yigitlar bilan yurgandan ko'ra, bolalarga tarbiya ber. Birinchidan, hammani oldida janjallashmang men bilan. Ikkinchidan, bizani hayotimizga umuman aralashmang. Siz bilan ajrashganmiz, Ulug'bek aka. Esingizdan chiqarmang, xo'pmi? Assalomu alaykum Jasur aka. Mumkinmi? Alaykumassalom. Yoqimli ishtaha. Ke o'tir. Gapim bor degan ekansan. Keyingi shanbada opamlarni uzatmoqchi edi. Shunga oshni shu yerda qilsak bo'ladimi? Keyingi shanbagami? Buncha tez? Quda tomon shoshirib qo'ymayapti. Bizaga qolsa keyingi oyga qilardik. Mayli. İlhom aka bilan gaplashib, kelishib qilaver. Rahmat kattakon. Sog' bo'l. Xormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Sevara shu yerdami? Yo'q, chiqib ketdilar. Ha, yo'qmidi? Nimadir deb qo'sh kerakmi? Ha, yo'q, mayli, kelarman, xo'p. Xo'p, mayli. Bo'pti. Tushungan bo'lsang ishlaringni qilaver, xo'p? Mana bozorga qilingan xarajatlar. Assalomu alaykum Jasur aka. Va alaykum assalom. Sardor, yaxshimisiz? Yaxshisizmi? To'y charchoqlari chiqdimi? Chiqdi, rahmat. Yordamingiz uchun ham katta rahmat. Biz bitta oila bo'lsak, seni menga, meni senga yordamim tegadi. Shu narsa qoladi. Jiyanlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ular sizlar bilan yashayotgan bo'lsa kerak-a? Ha, bizlar bilan yashaydi. Dadasi uylangan, bolalari bor. Bilaman, lekin baribir turmushga chiqqan bo'lsa. Ha, yo'q. Bizga kichkina opamlarni uzatdik. Sevara opam menimcha oila qurmasa kerak. Ha, kichkina opanglarni uzatdinglarmi? Men o'ylamayman-ki, Sevarani uzatdinglarmi deb. Mayli, bo'lmasa ishini qilaver. Mayli. Menga bitta qora choy. Xo'p, o'zingda nima gap, gapirmaysanmi? Sevara, men sizga bir gapni anchadan beri aytmoqchi bo'lib yurgandim. Faqat to'g'ri tushuning. Siz menga juda ham keraksiz. Sizni yoqtirib qoldim. Jasur, sizni hurmat qilaman. Menimcha biz bir-birimizni tushmagan ko'rinamiz. Iltimos, boshqa bu mavzuga qaytmang. Sardor, opamni uzatyapmiz deganida sizni baxtingizni o'ylab o'zimni tiydim. Balki o'tib ketardi. Endi bunday qila olmayman. Siz o'ylab gapiryapsizmi? Ish yuzasidan qancha kelsangiz mayli. Lekin bu mavzuga boshqa qaytmang. Balki sizni xafa qilgandirman. Lekin qarorim qat'iy. O'ylab ko'ring, Sevara, iltimos. Men qancha kerak bo'lsa shuncha kutishga tayyorman. Jasur, oramizdagi munosabatni saqlab qolmoqchi bo'lsangiz, boshqa bu mavzuga qaytmang. Jasur aka, bozor o'zligi qilishgan, kamchiliklari bor. Kelishib gaplash. Hisobni qilishsa, mana Umar bozorga borib keladi. Sal kam xarajro, shuni sizdan so'raydim. Mana bu restoranning kartasi. Yetmaganiga shundan ishlatgan, tushundingmi? Savob bo'ladi. O'zlariga aytib o'tirmanglar. Hammasi joyida bo'ladi. Shov-shov qilish shart emas. Aytadi-yu. O'ng qo'lim qilgan ishni chap qo'lim bilish shart emas. Bajaringlar. O'rtoqlarim bilan Samarqandga ketyapmiz. Tarixiy joylarni ko'rmoqchimiz. Zora. Iroda.
Hozir senga aytadigan gaplarimni to'g'ri tushungin, xo'p? Biz sen bilan boshqa uchrashmasligimiz kerak. Tinchlikmi? Tushuntirib ro'y gapiring. Yo ishingizda nimadir muammo bo'ldimi? Iroda, sen yaxshi qilsan. Sen albatta baxtingni topib ketasan. Bizni yo'llarimiz tutashmayapti. Nima? Shuni jo'natilganmidik? Aybim ayting, nima ayb qildim? Ota-onamga nima deyman? Meni kechira olsang kechirgin. Iltimos, tushungin, meni tushunishga harakat qilgin. Alo. Ha, kirur qizim. Tinchlikmi qizim? Nima bo'ldi? Hammasi yaxshi, oy, keyin gaplashamiz. Tushuntiroqroq gapir, nimaga yig'layapsan? Tinchlikmi? O'zim shunday yig'lagim keldi. Adibaxon, kiringchi, siz so'rangchi, balki sizga aytar. Oyjon yaqinda qanaqadir tanlovga tayyorgarlik ko'rayotgan edilar. O'tolmagandirlar, aytgani uyalgandirlar. O'sha bitta tanlovga shunchalik yig'lasa tanlovi ham bor bo'lsin. Boring, kiring, so'rang. Xo'p bo'ladi. Iroda, yaxshimisiz? Nega yig'layapsiz? Yoki tanlovdan o'ta olmadingizmi? Kelinoyi. Topdingiz. Tanlovdan o'ta olmadim. Shunga shuncha kuyinyapsizmi? Bir oddiy tanlov bo'lsa. Shu oddiy tanlov. Meni hayotiy tanlovimdi. Va men shu tanlovdan o'ta olmadim. Eshityapsizmi? Dadam. Onamni ko'zlariga qarab qarayman endi. Dadam bilan oyimni bunga nima aloqasi bor? Jasur aka. Orani ochib qo'ymoqchilar. Nega? Urushib qoldinglarmi? To'ydan oldin bo'lib turadi bunaqa gaplar. Jahlim chiqqanda aytgandir-da. Yig'ini bas qilib o'zingizga qarab olib, borib gaplashib ko'ring. Jasur aka, bosh ko'rishni xohlamayapti. U jiddiy aytdi, tushunyapsizmi? Endi nima qilaman? O'zim aybdorman hammasiga. Nima, o'qishida muammo bor ekanmi? Yo'q, o'qishda hammasi yaxshi. Jasur bilan urushib qolishibdi. Voy qizim, tushmagiray. Menga aytgan uyalibdi-da bo'lmasam. Qo'yuring, yarashib olishadi. E'tibor bermang. Iroda bilan unashtiruvingizni bekor qilish shunchalik oson kechdimi? Bu siz o'ylaganchalik oson bo'lgan emas. Agar biz oila qursak, bu oilaviy munosabatlarimizni dars ketishiga olib kelardi. Unashtiruvimiz esa bu kattalarning xohish istagi. Biz bir-birimizni yoshligimizdan tanir edik. Qiz bolaning qismati deng. Bir ayolni baxtli qilaman deb ikkinchisini baxtsiz qilmadingizmi? Men telbalarcha xulosa chiqarmadim. Avval oila qurib keyin ajrashib ketsam to'g'ri bo'larmidi? Multfilm yoqdimi qizim? Ha, oyi. Iroda, Jasur bilan gaplashdingizmi? Gaplashdim. Endi foydasi yo'q. Kelinoyi, oyimga deyin. O'zlari nima qilsa qila qolsinlar. Balkim Jasur uydagilarga aytib ko'rarmiz. Ularga aytishingiz uyat bo'ladi. Siz aytsangiz yaxshi. O'zingizda qoling. Jasur fotixani buzgan oyimga aytsak mazalari qochib qolmaydimi? Sir yashirib yurgandan ko'ra aytgan yaxshi. Siz aytib qoling, kelinoyi. Men ayta olmayman. Ilohim, yurtimiz tinch, oilamiz ahil, dasturxonimizdan faiz baraka arimasin. Allohu akbar. Yaxshimisiz? Siz kelin, ovqatga qaravering. Voy, ovora bo'lmasinlar, hamma narsa bor ekan. Hamma narsa bor ekan. Rahmat. Opa. Gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman.
Buni aytishim to'g'rimi, noto'g'rimi? To'yga ozgina shoshib qo'ydikmi deymanda. Dilbarxon, nimaga bunaqa deyapsiz? Tinchlikmi o'zi? Meni qo'rqitmang. Jasurjon irodagi ancha-muncha gaplarni gapiribdi. Sizni xabaringiz bormi, yo'qmi? Buni bilmayman. Agar xabarim yo'q. Shunday bo'lsa, kattalar shoshib xato qilib qo'ymaylik. Jasurjonni ko'ngliga qo'l sop ko'ring. Dilbarxon, hozirgi yoshlarni bilasiz-ku. Arzimagan narsani deb arazlashib yuraveradi. To'ydan keyin o'zga kelib qoladi. Balkim urushib qolishgandir. Yarashtirib qo'yarmiz balkim. Siz hayotni ko'rgan, tushungan ayolsiz. O'zimizni o'ylab, bolalarni baxtsiz qilib qo'ymaylik. Siz bilan men qachongacha yarashtirib yuramiz? Oramizga sovuqchilik tushmasin. Sizdan iltimos. Xush ko'rdik. Qani o'g'lim, nega qarab turibsan, chaqir. Jasur? Shu yerdaman. Yaxshi keldinglarmi? Ishga ketmoqchi bo'lib turganman. Qayerga ketasan? Hech qayerga ketmaysan. Irodaga nima deding? Orani ochiq qilaylik dedim. Sabab o'zingdan o'zing orani ochiq qilamiz dedingmi? Bizni hech o'yladingmi, a? Oyi, u bilan qarashlarimiz to'g'ri kelmaydi. Seniki yaxshi ekan. Yo'q, be yo'q, Fotxani buzasan, xarakterim to'g'ri kelmadi deb javobini berib yuborasan. A? A, bizni o'yladingmi hech? A? Meni ham ozgina bo'lsa ham xabarim bo'lishi kerakmi ona sifatida? Yo'qmi? Qudani oldiga borib yerga kirib keldim. Xo'sh, yuragingdagi darding nima seni? Bilaylikchi, gapir. Mum tishladingmi, gapir dedim. Men boshqasini yoqtirib qoldim. Ana, eshitdingmi? Kim o'sha? Sen bola oxirini o'yladingmi o'zi, a? Samandar akani oldida nima degan odam bo'lding? Dadang kim degan odam bo'ladi? A, sen shuni o'yladingmi? Jasur, yaxshilab o'ylab ko'rgin, nima qilayotganingni bilyapsanmi sen o'zi? Xato ish qilyapsan. Birovning muhabbatiga erishaman deb kimnidir nafratiga uchrab. Bu sho'rim, bu bola meni ajalimdan 5 kun oldin o'ldiradi. Dadangga nima deyman? A, tiriklayin bizni go'rga tutding-ku. Oyi, agar o'zim istagan odam bilan yashamasam bu hayotda nima keragi bor menga? Oyinga baqirma. Sen oxirini o'ylashing kerak edi. Nima uchun oxirini o'ylamading? Meni nimaga o'ylamading? Nima degan odam bo'lding? Oilamizni obro'yini to'kding. Senga ota-ona kerak emas. Sen o'zing dunyoga kelgansan. Oyijon, mana siz uchun. Dadamni bitta qarashlari yetarli, to'g'rimi? To'g'ri. Opamga ham shunaqa. Xo'sh. Lekin men bilan Iroda hech qachon bunaqa bo'lmaymiz, Oyijon. To'g'ri tushuning. Sen o'ylanmasdan turib nimaga bu gapni gapirasan? Oldin o'ylangin, keyin aytgin bu gapni. O'zingdan to'qiysan. Borishingga bor. Keyin gaplashamiz. Oyi, yuring. Sizday o'g'il o'stirdim deb o'ylamagandim. Umuman uyga qaytib kelma. Sevarasiz meni, hazillashyapti deb o'ylayapsizmi? Lekin unday emas, men jiddiy gapiryapman. Jasur, bu aqlga sig'adigan gap emas. Siz uylanmagan yigit bo'lsiz. Ikkita bolali ayolni. Meni ham, o'zingizni ham kulgiga qo'ymang. Bugun Xudo tomon Fotixani bekor qildi. Ey Xudo, bu nima qilganingiz? Xo'p, men sizni qabul qildim deylik. Ota-onangizchi? Odamlar nima deyishadi? Hozirgi odamlar oyog'i bilan emas, og'zi bilan yuradigan bo'lib qolishgan. Odamlar bir kun, ko'pi bilan 3 kun gapirishadi. Keyin yashaydiganmiz-ku, hayot bizniki. Biz yaxshisi ko'rishmaganimiz yaxshi. Siz o'rganib qolgansiz. Hamma narsani davosi vaqt. Shunday dard borki, vaqt o'tish bilan eskirib kuchayib boradi. Vaqt o'tganidan keyin hech qanday tabib davolay olmaydi. Jasur, uyingizdagilar bilan gaplashing. Meni deb ularni nafratiga uchramang. Gaplashaman.
Jasur aka, assalomu alaykum. Qachon keldingiz? Yo'ybek, qalaysan? Yaxshimisan? Bormisan? O'g'lim, akam bilan xayrlash. Ishlarimiz bor. Xayr, Jasur aka. Mayli, yaxshi o'qigin, xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Men xonada bo'laman. Bu yoqqa kelinchi gap bor. Xo'p. Gaplashib olsak bo'ladimi? Tinchlikmi-da? Oying ishdan kelganimdan beri yig'laydi, yig'laydi. Tinchligimi? Tinchlik emas. Meni sharmanda qildi. Nima emish? Qiz xarakteri to'g'ri kelmabdi emish. Bas qil. Jasur o'g'lim, biror bir sababi bormi? Sababini biz ham bilsak bo'ladimi? Dada, bilaman. Samandar akani oldida bilsang, xatoingni tuzatishing kerak. Oila sen o'ylaganchalik oson qurilmaydi, o'g'lim. Bugun va'da berib, ertaga bergan so'zdan tonish er yigitning ishi emas. Shuni tuzatdim, dada. Bugun uylanib, ertaga ajrashganimdan ko'ra, bugun to'xtatganim yaxshi-ku, to'g'rimi? Ey, qilar ishni qilib qo'yib, nima demoqchisan? Yaxshiyamki, hali ovoza bo'lmagani. Bo'lmasam bir qizni baxtiga zomin bo'larding, o'g'lim. Mana endi oying ikkimiz borib, boshimizni egib kechirim so'raymiz-da. Shundaymi, o'g'lim? Tinchlikmi, Sevara opa? Tashvishli ko'rinas. Jasur yana kepti. Jasur yana kepti. Uylanaman deydi. Bu bolaga nima bo'lgan o'zi? Tushunmayapman. Hazil desang, gapi hazilga ham o'xshamayapti. Balki baxtingizdir, o'ylab ko'ring. Butun umr shunaqa yurmaysiz-ku? Ising joydami? U bola hali uylanmagan. Qaysi ona ikkita bolasi bor ayolni o'g'liga olib beradi? Lekin to'g'ri bu gapingiz. Bir marta tili kuygan odam keyingi safar qatiqni ham puflab ichadi. Kim kafolat beradi bunga? O'zgarmasligiga keyinchalik. To'g'ri aytasiz. Oyjon, oyjon, qarin, men qo'g'irchog'imga ko'ylak chizdim. Oy. Meni dizayner qizimdan. Chiroyli chiqibdi. Endi bo'lsa ketamiz. Qana kes, Oybek. Ketamiz endi. Oyjon? Ha. Ertaga meni Jasur akani ishxonalarga olib borasizmi? Sen bilan o'ynashga umuman ularning vaqti yo'q. Endi tayyorlaninglar, ketamiz. Biz ketdik. Ha. Iroda, Jasur qo'ng'iroq qilmadimi? Uydagilar bexabar ekan. Oyjonlardan eshitib, o'zidan ketib qolay dedi. Yo'q, jimjitlik. Bilmadim. Mendan ko'p xatoliklar o'tdi, ko'p kamchiliklar o'tdi. Ularga e'tibor bermadim, vaqt ajratmadim. Xos faqat o'qish haqida o'ylayapman. Xudo xolasa grant yutib chet elga ketsam, menimcha yaxshi bo'ladi. Hammadan uzoqroq yurmoqchiman. Shu. Dadas. Ovqat tayyor, chiqasizmi? Irodaning o'qishlari yaxshimi? Ha. Chetelga grant bormish. Shuni deb juda ham ko'p o'qiyapti. O'tsam ketaman, deyapti. Bu yaxshi. Lekin qudalar nima deydi? So'rabdimi? Dadasi. Shu to'yga ozgina shoshdikmi deymanda. O'qishini tugatsin. Keyin Jasur. Nima? Yo'q debdimi Jasur? O'zi biladi. Qizinga ayt, imtihon topshirib kelsin. O'tsa borib o'qib keladi. Xo'p. Men tarjimon bo'lishni orzu qilgandim. Lekin o'sha payt imkoni bo'lmagandi. Hozir yoshlar davlat siyosati darajasida. To'y qochib ketmaydi. To'g'ri aytasiz. Yuring, ovqat sovmasdan ichib oling. Yuring. Gaplarimni tushungandirsan? Tushundim.
Hammasini aytganimdek qil. Xo'p. Xo'p, ertaga bo'lmasa sen shuni tashkillashtirgin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nimaga anqaysan? Choy quy. Xo'p. Dading kechasi bilan uxlolmay chiqdi. Seni deb Fatihani bekor qilding. Endi kimga uylanasan? Ha? Ayt, o'sha boshqasini. Biz ham bilaylik. Zoti zurriyotini surishtiraylik. Hmm? Nega jimsan? Qancha kutaylik? Shunda ishxonada birov kutyapti-da, men bir soatda kelaman. O'tir joyingga. Tez kelaman, dada. O'tir. Oning senga savol berdi. Savolga javob berish kerak, o'g'lim. Muammoni hal qilmasdan bu uydan bir qadam chiqmaysan, tushundingmi, o'g'lim? Gapir. Senga aytayapman, gapir. Restoranimizda bir qo'shchi yigit ishlaydi. Xo'sh. Ismi Sardor. Ha. Shuni opasi bor. Ismi Sevara. Men to'g'ri eshitdimmi hozir? Akam xazlashyaptilar. Ha? U kishi yosh katta opa. Restoranimiz pardalarini tikib berganlar. Aka, oyimni kulguga qo'ymoqchimisiz? Oyjon, borib o'tirmang. Tushunmadim. Ular bizga to'g'ri kelmaydi. Nimasi to'g'ri kelmaydi? Kimligini aytasanmi? Yo. Borib o'zimiz bilib kelaylikmi? U opani yoshi katta. Uning ustiga ikkita bolasi ham bor. Nima? Aka, nima, men adashdimmi? Ikki. Yo, boshqa savdogar ham ishlaydimi ishxonamizda? Ikkita bolasi bor dedingmi? Ha. Dadasi, eshitdingizmi? Gapiring, biror narsa deng. Ikkita bolasi bor ekan, juvon ekan. Tushuntiraman hozir. Yo'q! Biz seni tiriklayin go'rga tiqmoqchimisan? Kelib-kelib bevaga uylanasanmi? Oyjon, nima qilyapsan o'zing? Miyangni ishlatgin. Men tushuntiraman. Nimani tushuntirasan? Shunday odamlarni qizini rad etib, endi sharmanda qilmoqchimisan meni? Dadasi, gapiring. Gapiring. Voy. Dadasi. Dadasi, nima bo'ldi? Dadajon. Nima bo'ldi? Ko'zingizni oching. Sen aybdorsan. Sen aybdorsan. Dadajon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ha. Qattiq hayajonlanishdan bo'lgan bu. Endi hayajonlantirishga yo'l qo'ymanglar. Ehtiyot qilinglar. Rahmat sizga. Rahmat. Yaxshilab qarang, iltimos. Aka, nima qilib qo'ydingiz? Agar dadamga biror nima bo'lsa, sizni kechirmayman. Sekin. Oyjon. Oyjon, nima bo'ldi, tinchlikmi? Dadam yaxshi edilar-ku kecha. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi, Jasur? Ilhom, sen opam bilan oyimni uyga olib borgin. Men yetib olaman. Tinchlikmi? Dadamga o'zim qarayman. Ey, shunday beringlar, nima bo'lganini o'zi. Qilar ish qilib qo'yib, zarda qilmaymanglar, tushundingizmi? O'zingizga borib qo'ying kerak bo'lsa. Xonada sen. O'ldi bas. Oyjon, yig'lamang. Iltimos, yig'lamang. Nima bo'ldi, tushuntirib gapiringlar, og'zingizga talqon solganmisizlar? Meni deb bo'ldi. Fotixani buzganim uchun. Xato qilibman. O'zi indamay yursam bo'lar ekan. Hali ham vaqting bor. Ko'rdingmi qilgan ishingni? Samandar akam bilan dadamlarning orasiga sovuqchilik tushirib. Dadamga nimadir bo'lsa, o'zingni hech qachon kechira olmaysan, shuni unutmagin. Fotixani buzgani hali hech narsa emas. Nimaymiş? İkita bolası borga uylanarmış. Nima? Sharmanda. Agar unaqa qiladigan bo'lsa, sendaki ukam yo'q, tushundingmi? Ikki quloqing bilan eshitdingmi meni? Kechib yuboraman sendan. O'zingni o'ylamasang ham, bizni o'ylagin. El yurt orasida dadam qanday qilib bosh ko'tarib yuradi? O'sha megechin bir nima qilib olgan bo'lamanmi? Bo'lmasa jimgina yurganida. Mahallasiga borib sharmandasini chiqarib kelaman uni.
Meni savonimga kir yuvmabdi hali. Agar borsangiz, meni qaytib ko'rmaysiz. Oyi, mayli bormang. O'zi topganmi, o'zi yo'q qiladi. Shu rangni tanlasak chiroyli qizlar, balkim. Oybek kelmadimi? Yo'q, kelmadilar. Kelmadi. Tinchlikmi? Qalaysan, salom. Hojon, bugun maktabimizda so'zlardan ketib qoldilar. Voy, nega? Oybek tanaffusda yo'qolib qoldi. Shuning uchun bizga erta javob berib yuborishdi. Sabina, qaysim doshing? Siz uni taniysiz. Bir kuni olib borib qo'ygandingiz. Esingizdami? Mana bu rangi nima deysiz? Hormanglar qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sevara qani? Bu yerda edilar. Bu yoqami? Sevara. Ha. Oybek topilmadimi? Yo'q. Siz qayerdan eshitdingiz? Jiyanim bilan o'qiydi-yu Sabina bilan. O'sha aytdi. U bu kim xafa qildimi sizni? Yo'q, yo'q. Menga hech narsa degani yo'q. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Menga qarang. Oybekni dadasi bilan aloqasi bormidi? Dadasinikiga hech bir borib turarmidi? Oybek siz bilamasmi? Ulug'bek aka, bir og'iz aytib qo'ysangiz bo'lardi-ku. Qancha xavotir olganimni bilasizmi? Oyjon, Jasurga indamang. Men borib, o'zim surishtirib, kimligini ertaga bilib kelaman hammasini. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz, oyjon? Ha. Yaxshi keldingmi? Oyjon, bilaman mendan xafasiz. Axir, yuragim shuni qil desa, men nima qilay? O'zim ham ko'p o'yladim. Axir, yashaydigan men-ku, oyjon. Odamlar bilan nima ishim bor? Seni hech kim bilan ishing yo'q. O'zing katta bo'lib qolgansan. Bu hayotda hamma narsaning hisob-kitobi bor, Jasurjon. Hozir uylanib, keyin qiynalasan. To'ydan keyingi hayot hozirgidek bir tekisda ketmaydi. O'nqir chunqirlar bor. Unga uylanib, keyin birga yasholmayman desang nima bo'ladi? Ah, muhabbating nafratga aylanadi. Oyjon, siz u qiz bilan bir gaplashib ko'ring. Sizga albatta yoqib qoladi. Oyim gaplashmaydi. Betiyo tasqara bilan. Men gaplashaman agarda kerak bo'lsa. Agar sizlar rozi bo'lmasangizlar, menga boshqa qizni keragi yo'q. Mayli. Unda ertaga borib gaplashib kelaman. Agar borib janjal qiladigan bo'lsangiz, bormaganingiz yaxshi. Sen nima qilayotganingni bilyapsanmi? O'zingdan 5 yosh katta nimaga men bilan teng ayolga uylanmoqchimisan? Ota-onamizni o'ylamayapsanmi? Xalqni oldida qaysi ko'z bilan bular qarashadi? Men o'zimni fikrimni aytdim. Sizlarga choy, kofe bu narsa. Yo'q, rahmat. Mayli. Xos sevarib ham keladilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Uzr ozgina kutib qo'ydim. Bizda nima xizmat? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, qizim? Yaxshi. Ishlaringiz ko'pligini bilmabmiz. Biz boshqa safar kelamiz. Kutib qo'yganim uchun xafa bo'ldinglarmi? Yo'q, o'zimiz shoshib turibmiz. Umida. Kim akan? Bilmadim. Tanishlari bo'lsa kerak. Amayli, qo'yaveringlar. Ha. Mana buni qaragin. O't qizcha. Mana buni chiroyli ekan. Qizlar, hozirgi mijozga hech narsa demaganmidinglar? Yo'q. Yo'q. Nimagadir xafa bo'lib chiqib ketishdi. Yo'q. Kelib, sizni so'rashdi. Meni so'rashdimi? Tinchlikmi?
Mayli, boyaga buyurtman tezlashtiringlar qizlar. Qani? Jasur. Men ota-onamni, ukamni yuziga qanday qarayman? Sinimni yaqin uzatdik. Odamlar shuni kutib turgan ekan deb o'ylashmaydimi? Oyam bilan gaplashdim. Ertaga uyingizga boradilar. Jasur, oila qurish qiyin emas. Yashab ketib, bir-birini tushunish qiyin. Men tayyorman. Odam o'ziga ishonsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Jasur, yoshsiz. Agar kelisha olmasak, muhabbatingiz nafratga aylanadi. Siz menga ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi. Yana adashib kuydirmaylik uni. Nima ish qilar ekan? Voy, dadasi, siz uni taniysiz? Sardar o'g'liz ishlaydigan restoran bor-ku, ana o'sha restoranda xo'jayini ekan. Shunaqa degan. O'g'lingning qarori qatiyga o'xshaydi. Nima qilamiz endi? O'shandan boshqasi kerak emas deb turib olgan dadasi. Boshqa ilojimiz yo'q. Mayli, yashab ko'rsin. Borib keldim dadasi, borib keldim. Ko'rdim. Sipogini ekan. Yana kim biladi deysiz? Odamni olasi ichida bo'ladi deyshadi-ku dadasi. Bekorga aytmagan ekan. Dushmani azizing farzand deb. Pichoqsiz so'ydi onasi, pichoqsiz so'ydi bizni. Jasur egilmagan boshimizni egib qo'ydi dadasi. Alo. Alo, Sevara. Bugün ko'rishib olishimiz kerak. Yaxshi. Yura qol. Voy, xudoim. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kelinglar. O'rtog'im uydamilar? Dadajon, oyijon uydalar. Kelinglar, kelinglar. Marhamat. Xush kelibsizlar. Bormisiz, Akmal aka? Yaxshimisiz? Kelmay qo'ydingiz? Rahmat. Ishlar ko'payib ketib, buni ustiga bu tashvish. O'zingiz yaxshimisiz? Bolalar yaxshimi? Rahmat. Xudo xohlasa. Sog'-salomat yuribsizlarmi? Samandar aka, biz oldingizda uyatlik bo'ldik. Haligi elda bir gap bor-ku, egilgan boshni qilich kesmas degani. Shu o'g'limiz Jasurni uylantiryapmiz. Biz siz bilan qadrdon o'rtog'imiz. Endi bolalarning taqdiriga kelsak, bunga ojizmiz. Hamayli to'y boshlabsiz. Biz nima ham derdik? Zeb opa, siz xijolat bo'lmang. Irodangiz ochilar juda ham. Dilbarxon, siz to'g'ri aytgan ekansiz. Yoshlarning ko'nglini bilmabmiz. Shoshmang desam, o'zingiz qo'ymadingiz. Jasirjon shunday deb turgan bo'lsa, siz nima ham qila olardingiz? Iroda juda ham yaxshi joylarga loyiq qiz. O'zim ham uni kelin qilishni juda ham xohlagandim. Iroda erkosgan qiz. Balki shunchun ham Jasirjonni ko'nglidan joy olmagandir. Jasirjon ham ko'ngliga loyiqni topibdi-ku. Baxtli bo'lsin. Xullas, bizni kechirasiz. Uzr,
ming bor uzr. Kemading, uydagilaring ham kelishmadi. To'yga kelmading mush. Balkim ko'rmani ham olib kelarman, oyijon. Hammaga meni ukam kimga uylanayotganini ko'rib qo'yinglar deb oyijon. Qaynana qaynatamni oldida meni bir ting qildinglar. To'y qilib nima qilardinglar? Qiz bolamidi osh berib mahallaga. U beva bo'lgan bilan ukang uylanmagan. Shuning uchun ham osh berishimiz kerak edi. Qoyil qolmadim sizga. Yo'q deb turganingizda jasir ko'nikib ketardi hammasiga. Bolalarni ham olib keldimi? Lekin jasir bugun olib kelaman degandi. Qo'shnilar oldida tekin kulgi bo'lamiz. Bilasizmi? Sharmanda bo'lamiz. Sharmanda. Alohida chiqazib yuboring bularni. Assalomu alaykum opacham. Xush kelibsiz. Vaalaykum assalom. Opa demay meni. Qolaversa tengdosh ekanmiz siz bilan. Qizim, siz borib ishlaringizni qilavering. Oyjon? Darrov qizimlab qopsimi? A? Ey bolam. Kelinglar, kiringlar. Mana bu sizlar uylaringiz bugundan boshlab. Endi biz bilan mana shu yerda yashaysizlar. Xo'pmi? Xo'p. Jasur aka endi oyim ishlamaydilarmi? Hozircha uyda bo'ladi. Keyinroq ishlaydi. Xo'pmi? Assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Oyim qanilar? Mehmonga ketgandilar. Uyda yo'q edilar. Biror narsa kerakmi-da? Ha, men bolamni tashab ketmoqchi edim. Boradigan joyim bor edi. Menga tashab keting. Qani? Mang. Kim menga? Ovqatlantirib qo'yarsiz. Yoshini katta deyishgandi-ku. Binoydek ekan. Suxsurda yigitni boshini aylantirib tegib olganda. Shunaqami? Voy, anoy emas ekanda. Shuning uchun ham Zebaba ko'chaga chiqmay qoldilarmi? Ha. Uyalgandan chiqmagan. Uyalganidan. Farzandida nima qilsa ham chidaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ovqatlanasizmi? Yo'q, qornim to'q. O'z nimaga uxlamadingiz? Sizni kutib turgandim. Sizdan bitta iltimosim bor edi. So'rang. Aytgancha, bolalar ko'nib ketishdimi? Ha. Rahmat sizga. Bolalarim bag'rimda, siz yonimda siz. So'ramoqchi bo'lgan gapim ertadan ishga qaytsam degan edim. Qiynalib qolasiz Sevara. Keyin bolalar bor, uy ishlari deganday. Eplayman. Mayli, eplasa chiqib o'ring, qarshiligim yo'q. Amma, Sabina meni qo'g'irchog'imni sindirdi, qarin. Yaxshi bo'pti sindirgan bo'lsa. Sen ham nega noziklarni qo'g'irchog'iga tegasan? Qizim, xafa bo'lma. Dadang kelsin, yangisini olib beradi. Oyijon, kelin olib kelin bo'ldingizmi? Xizmatkorim bor deb bolalarini sizga tashab ketdimi? Uy ishlarini o'zi qilyapti, bildingmi? Men ovqat qilyapman. Keyinchi, mana kecha ishdan olib kelgan pullarni meni qo'limga olib kelib berdi. Ilhomni to'yiga ishlatarsiz dedi. Voy, oyijon, shu Sevarani puliga qarab qolgan kuningiz bormi sizni? Sevara uyim joyim deydigan, tushundingmi? Sen bilan men o'ylagandek emas. Oyijon, kelganiga ko'p bo'lmay. Og'zingizni moylab qo'ydimi, a? Og'zingizdan bol tomi maqtayapsiz, a? Keling. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Uzr, ozgina kech qoldim. Ovora bo'psiz-da. Sizga oshxonaga kirmang degandim-ku. Hech qisi yo'q. Opajon, siz yaxshimisiz? Siz ishdan bo'shamasangiz ham bo'ladi. Tayyor choringiz bor-ku.
Sabina. Men senga necha marta aytgandim qizim, kattalarning telefoniga tegilmaydi deb. Sevara, qizingizni qo'g'irchog'ini alamini shu yo'l bilan olyapsizmi boladan? Opa, bola aziz, odob undan ham aziz. O'zimni bolalarimga ham telefonga tegizirmayman. Sabinani bir necha marta ogohlantirgandim, kattalarning telefoniga tegmagin deb. Ha, sirlaringiz ochilishidan qo'rqyapsizmi? Yigitni boshini aylantirishni o'zi bo'lmagandir, to'g'rimi, Sevaraxon? Sen o'zingni bunaqa sipot tutmagin. Mani oyim yaxshi ayol, o'zingizni biling, har doim uyimizga kelib janjal qilasiz. Betarbiya. O'chir ovozingni. Agar senlar yaxshi bo'lganingda, senlarni dadang tashlab ketmagan bo'lardi. Tasqara. Oyijon, ketdik bu yerdan. Qarama menga unaqa. Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'lyapti o'zi? Tinchlikmi o'zi? Tinchlik yo'q. Tinchlik yo'q. Nima bo'ldi? Sen arzandan haydamoqchi meni o'zimni uyimdan. Qachon kelsam janjal. Bu yerda tinchlik. Yaxshi, o'zingni bola emas. Agar o'zingni bolang bo'lganda ko'chaga chiqarib haydardilaring meni. Nima bo'ldi o'zi? Sabina, yur ketdik. Nima bo'ldi deyapman? Hech nima bo'lgani yo'q. Eshitishni ham xohlamayman. Jigar topilmaydi, xotin topiladi, tushundingmi? Sen nimaga bunaqa o'zingdan o'zing o'zgarib qolding? Xotining keldi, o'zgarib qolding. Oldin boshqacha eding. Senda mehr ham qolmadi. Seni boshingni aylantirib tegvogan ikkita bolasi bilan. Sen o'tiraver ahmoq bo'lib. Senda umuman men xafaman, tushundingmi? Parizoda, bu yerdan ketamizmi? Bizni baribir o'gay deb sig'dirishmayapti-ku. Akajon, qayerga boramiz? Bilmadim. Dadamnikiga borsak, u yerda bolalari bor. Nima qilamiz? Hayronman. Qizim. Labi. Avval bolalarni olib keling. Keyin ovqatga tushasiz, boring. Xo'p. Choy qo'yasan. Akajon, qayerga boramiz? Bilmadim, yuraveraylik. Mayli, bir gap bo'lar, yur ketdik. Ha? Oyjon. Nima? Tinchlikmi? Bollar yo'q. Voy. Voy shurun. Shoshma. Voy. Tushunmadim. Men ham birga boraman. Tushunmadim. Onasi? Assalomu alaykum. Kechirasiz. Sergeliga qaysi avtobus boradi? Bu yerdan Sergeliga avtobus yurmaydi. Bo'lmasam ketdik. To'xta. Qayerga ketyapsizlar o'zi? Biz uydan qochib ketdik, urush bo'lmaydigan joyga. Ota-onangiz biladimi o'zi? Uydagilarimiz bilmaydi. Qidirib qolsa-chi hozir? Xavotir olishayotgandir balkim. Yaxshi emas kichkina bolalarni uydan chiqib ketishi. Yuringlar, men sizlarni uyingizga olib borib qo'yaman. Qayerda turasizlar o'zi? Sergelida. Yuringlar, bo'lmasa sizlarni olib borib qo'yaman. Hech qayerda yo'q-ku. Mayli, hozir bo'lmasam, bu yerdan o'tib, u yerga yuramiz. Tushundinglarmi? Oybek. Nima qilyapsizlar bu yerda? Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Voy, kimsiz o'zi? Yaxshimisiz? Men otasiman bularni. Nimaga bolalarni bu ahvolda tashlab qo'ydingiz? Bolalarga ham shunaqa e'tibor bo'ladimi? Xo'p. Rahmat, sog' bo'ling. Biz sizlarni tushundik. Uzr, kechirasiz. Ketdik bolalar. Bu nima qilganinglar? Boshqa bunday qilmanglar, tushundinglarmi? Voy. Voy, aylanib ketdi. Asal qizim. Assalomu alaykum, bobojon. Xudoga shukr. Sog' omon ekan. Kiringlar ichkariga. Kiringlar. O'g'lim o'tirchi. O'g'lim Jasur. Biz oying bilan maslahatlashib bitta qarorga keldik, ha? Agar sizlar alohida tursanglar ikkalamizga ham yaxshi bo'ladi. Nimaga unaqa deyapsizlar? Bir kun janjal bo'lgan uyda 40 kun baraka ketadi, o'g'lim. Biz uyimizda har kun janjal. Xotining yaxshi. Bolalarni deb urushib qolishlaring yaxshi emas. Shunday qilsak hammamizga ham yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? Jasur aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Grand yutsan deb eshitgandim. To'g'ri eshitibsiz. Yaxshi borib keldingmi? Rahmat, yaxshi. O'zgaribsiz ancha. Ha. Siz aytgandek, o'zimizdan qo'ymasin. Siz qadrlaydigan urf-odatlarni endi tushundim.
Anca ulg'ayibsan, yur gapira berasan. Yuring. Berilgan ishga mas'uliyat bilan yondashgin. Sekin-sekin ko'niga boraverasan. Boraver, keyin gaplashamiz, xo'p? Xo'p bo'ladi, tushundim. Ilhom, yaxshimisiz? Ya, assalomu alaykum, opa. Tuzumsiz? Tinchlikmi bu yoqda yuribsiz? Jasur 2-3 kundan beri kelmayaptilar. Jasur akam restoran ishlari bilan bo'lib ozgina band bo'lib qoldilar. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Nega yo'qlamadingiz? Jasur gaplashib olaylik. Kecha uyga kirmadingiz. Ishda bo'lib turadi-yu. Nima tergovmi bu? To'g'risini ayting. O'zgarib qolyapsiz. Biron kishini yoqtirib qoldingizmi? Nimaga bunaqa savol? Bugun ishxonangizga o'tgan edim. Bitta qiz bilan o'tirgan edingiz. Hali orqamdan ish qilyapman deng. Mengacha tergashlaringiz umuman yoqmayapti. Tushunyapsizmi? Keyin meni balki kim bilan uchrashimni belgilab berarsiz, ha? Jasur, oila tergovmas. Majburiyat bo'ladi. Ayolingiz bo'lgandan keyin so'rashga haqqim bordir. Aytaymi kimligini? Iroda edi. Mehosdan uchrashib qoldik. Keyin kuzatib qo'ydim. Bo'ldim, shunga shunchami? Bugun Iroda. Ertaga boshqasini kuzatib qo'yasiz. Mencha. Kechasi bilan xavotirda kutib o'tiramanmi? Agar o'zaro ishonch bo'lmasa, oila parokanda bo'lib ketadi, Jasur. Hayot tajribamdan kelib chiqqan holda aytibman sizga. Axiri, aqlligingizni aytdingiz-da shu gapingiz bilan. Men indamayapman-ku, siz erkaklar bilan ishlayapsiz deb. Menga qarang. Meni tinch qo'ying, xo'pmi? Bu nima deganingiz? Bo'pti. Oyijon, yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi. O'zing ishlaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi oyijon. Ishlarim yaxshi. Dadam ko'rmaydilar. Dadang korxonada. Kelib qoladilar, bolam. Oilada kelishmovchilik bo'lib turadi. Yillar kerak bir-birini tushunib yashash uchun. Xotining kelgandi. Shikoyat qildim yana mendan. Sendan xavotir olibdi. Uni to'g'ri tushun. Unga ham qiyin. Yana sendan ham ajralsa oson bo'lmaydi. Hammaga qarshi chiqib uylanding. Cho'qqiga chiqish qiyin emas. O'sha cho'qqida uzoq turish qiyin. Tushundingmi? Gapingiz to'g'ri-ku, oyijon. Lekin men ishlarimga aralashadigan xotin menga kerak emas. To'g'risini aytsam, men o'ylab ko'rishim kerak yaxshilab. Men o'zim hal qilaman, oyijon. Siz xavotir olmang. Mayli, bolam. Uyingga bor. Ye, oyijon. Nima meni haydayapsizmi? Bir kun qolsam nima qiladi? Bir o'zimni xonamda uxlamoqchiman, oyijon. O'zing bilasan. Jasur aka, kecha sizni ko'rganimda hayotdan umidlari uzilgan odamga o'xshardingiz. Madina, siz bilan uchrashishim shu kungacha hayot yo'limda bosib o'tgan yo'limni yana bir bor ko'zdan kechirishga imkon berdi. Endi o'ylab qarasam, juda ham katta xato qilgan ekanman. Ota-onam aytganda, ularni tushunmagandim. Ozgina tashvish kelganda, irodasizlik qilish bu insonni bor budidan ayrilishga olib keladi. Shunday vaqtlar bo'ladiki, voz kechib ketish qaychidan-da osonroq bo'ladi. Xo'sh ketdingiz deylik. Keyin nima bo'ladi?
Bir qalbga muhabbat deb aytgan umidingiz nafratga aylanmaydimi? Hayot mohir muallim. Garchi gapira olmasa-da, yaxshi tushuntira oladi. Irodasizlik bilan qilgan qarorlaringiz oqibatida katta xatoga yo'l qo'yishingiz mumkin. Sizga berilgan ishonchga erishish oson bo'lmadi-ku. Endi hammasini bir lahzada yo'qqa chiqarmoqchisiz. Shuni unutmangki, hayot sizga har qanday vaziyatda ham tanlash imkonini beradi. Hayot bu kichkina hovli. Hovlingizga xohlasangiz gul ekasiz, xohlasangiz tikanzorga aylantirasiz. Voy, salom qo'shnijon. Voy, assalomu alaykum qo'shni, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Kiring, bir piyola choy qilib bering. Voy, rahmat, rahmat. Ketayotgandim. Haliga. Mana qo'shningiz qaytib keldimi? Sevaraxon. Qayerdan bildingiz qo'shni? Voy, meni bilmaysizmi? Yer tagida ilon qimillasa bilaman-u. Voy, ana qizi Parizoda. Parizoda, kel bu yoqqa qizim. Kel qizim. Voy, aylanib ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ha. Akang ham yaxshimi? Ha, yaxshi. Mehmon keldinglarmi? Yo, oyim ishlari ko'p ekan. Buvimnikiga bizni tashlab ketdilar. Ishdan keyin olib ketadilar. Ha, olib ketib bo'pti. 2 kundan beri shu yerda. Qaytib kelgan. Voy, opa. Ha, bo'pti, bo'pti, mayli, bor, o'yna qol. Hayalanib keting. Bola nimani ham biladi? A, balki biror bir ishi bordir qo'shni. Voy, bir ham laqmasiz. Bunaqalarga er topish pista chaqqanday gap. Ha, mayli, bo'pti, men uyga kirishim kerak. Yordam beringlar. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi qizim? Voy, bola. Nima bo'ldi? Voy, yordam bering. Sardor ko'tar. Nima bo'ldi? Assalomu alaykum, tog'ajon. Va alaykum assalom, qalaysiz? Yaxshi. Nimaga baxtli qaytding? Parizoda bugun maktabga kelmadi. Oybek esa javob so'rab ketdi. Parizoda kasalxonaga tushib qopti. Dori ichib qo'yibdi. Rostami? Bo'ldi, sen xavotirlamagin, xo'p. Men hozir kelaman. Voy, Iroda. Yaxshimisan? Ishlaring bo'layaptimi? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzalmisan? O'zing yaxshimisan? Nima qilyapsan bu yerda? Ish taklif qilishgandi. Shunga uchrashgani kelgandim. Zo'r, zo'r. Meni ham ishga taklif qilishdi. Yaxshi. Ancha o'zgarib ketibsan. Juda ham chiroylisan. Rahmat. Uylandingmi? Bilasanmi, Iroda, men o'tmishdagi hamma narsani yana qaytadan tiklamoqchiman. Sen uyinga onamni sovchi qilib jo'natmoqchiman, agar sen rozi bo'lsang. Sen o'ylab ko'r. Hammasi yaxshi bo'ladi. Uydagilar nima deysiz shu? Mayli, o'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p. Xo'p. Mayli. Bo'pti. Yaxshi ketvor. Qizim, yaxshimisan? Nimaga unaq qilding? Voy jon, siz yomon ayol emassiz. Nega Manzura opa sizni yana bittasini boshini aylantirdi deb aytdim? Kechir meni, peshonasi sho'ronay. Bo'ldi, oyi, siqilmang. Qizim, bizdan xafa bo'ldingmi? Kim yig'ladi seni? Sen yig'lamagin, xo'pmi? Biz o'ylamadingmi? Oyingni, akangni, meni o'ylamadingmi? Nima gaping bo'lsa, menga aytgin. Oyingga aytgin, akangga aytgin. Lekin xafa bo'lib bunaqa ishlar qilib yurmagin. Oyini xafa qilmagin boshqa, xo'pmi? Xo'p qizim, ke. Voy, o'zim masal qizim. Uyga ketamiz. Men o'zim